Fakt 24 dasturida aviatashuvlar bozoriga oid yana bir yangilik. Ozarbayjonning Azal aviakompaniyasi poytaxt Bokudan Farg'onaga parvozlarni boshladi. Dastlabki reys erta tongda kutib olindi. Bu Ozarbayjon milliy aviatashuvchisi uchun yurtimizdagi 3-chi lokatsiya bo'ldi. Ushbu hafta yurtimiz havo yo'llari tizimida o'ziga xos yangiliklarga boy bo'ldi. Bir muddat avval Abu Dabi Samarqand yo'nalishidan Samarqandga to'g'ridan-to'g'ri parvozlar yo'lga qo'yilgan edi. Endilikda yurtimizning yana bir hududiga yangi avia reys ochildi. Ozarbayjon havo yo'llari, ya'ni Azal avia kompaniyasi Bokudan Farg'onaga parvozlarni boshladi. 15-dekabr kuni mahalliy vaqt bilan soat 4:15 da. Ayni avia kompaniyaning Airbus A320 samolyoti vodiyga kelib qoldi. Boku Farg'ona Boku yo'nalishini ochgan Airbus borti an'anaviy tarzda suv arkasi bilan kutib olindi. Muntazam reyslar haftada bir marta, payshanba kuni amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Shunday qilib, Farg'ona Ozarbayjon avia tashuvchisi parvoz qila boshlagan O'zbekistondagi 3-chi shaharga aylandi. Bokudan Toshkentga payshanba va yakshanba, Samarqandga esa seshanba va payshanba kunlari qatnovlar amalga oshiriladi. Avia chipta xarid qilish platformalarida dastlabki reyslarning o'rtacha narxi 2,358,000 so'mdan boshlanganini kuzatish mumkin. Farg'ona viloyati ko'p millatli viloyat hisoblanadi. Bu yerda ozari millatiga mansub diasporalarimiz ko'plab uchraydi. Ularning ham takliflari inobatga olinib, reyslar qo'yildi. O'ylaymanki, bundan buyog'iga O'zbekiston hamda Ozarbayjon Respublikasi Baku va Farg'ona o'rtalarida uzviy rishtalarimiz bog'lanishida ushbu ko'prik vazifasini o'tayotgan avia uchoqlar bizni do'stligimizga mustahkamlaydi. Ma'lumot o'rnida, Ozarbayjon havo yo'llari Azal 1992 yilda tashkil etilgan yirik avia tashuvchi bo'lib, Boeing va Airbus samolyotlarining zamonaviy parkiga ega. Kompaniya Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari aviatsiya hamjamiyatida yetakchilardan biri hisoblanadi.